Xo'sh, ikkinchi turimiz panorama. Zahvat. Panoramani joylashishi bo'yicha 6 xil turi bor. Bu ko'rinish stomatologlarimiz uchun chaynoq tishlarini, chaynoq qatorlarini hammasini ko'rsatadi. Bu ko'rinishimiz gaymer bo'shlig'i uchun. Bu ko'rinishimiz har ikki sustavlar uchun. Bu ko'rinish chap tomon chakka pastgacha bo'g'im. Ana bu holat oldingi kurak tishlar va premoliar tishlar. Molyarlar bu holatda ko'rinmaydi. Bu holatimiz o'ng tomon chakka pastki jag' bo'g'imining ko'rinishi. Ana bu sifatda bu pozitsiyasiga qarab turib biz slinkani olganimizdan keyin o'zgartirib berishimiz mumkin. Bu olingandan keyin ko'rinadigan, aniqlanadigan narsasi. Panorama bo'yicha shu. Bu yerda ortiqcha qiyin narsa yo'q. Sifatini biz slimka olingandan keyin tiniqligini tekshirib, bemorga qog'oz holatida har ikki tarafdagi bir tomoni rentgen ko'rinishi, bir tomoni negativ ko'rinishini chiqarib beryapmiz.